Hammaga assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana bugungi videomizda sizlarga 6 metrga 3.5 metr qanaqa gipsa kartondan patolog ishlab ko'rsatamiz. Qanday bo'lishini video davomida ko'rishingiz mumkin. Videomiz oxirida sizlarga bu yerga qancha material ketgani, obshi qancha pul ketganini tushuntirib aytib o'taman. Kanalimizda birinchi bo'lgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni yaxshi like bosing.
Mana bu xonaning patolog ishlari bo'lindi. Endi sizlarga bu yerga qancha material ketgani, obshi qancha pul ketgani aytib o'tsam, 11 dona gipsokordon, 6 g'ishlik profildan 15 dona, napravlyashi 3 dona, 5G yakamlik rekadan 110 metr, shurubi, proti, lampochkalari, podsvetkalari bilan obshi bu xonaning ish haqqisi bilan 3 million so'm pul ketdi. Kanalımızı abone buluşunu unutmayın. Videolarımızı yaksa like basın. Sizlerde kızıktırma sorular olsa, komentlere de yazıp aldınlar. Videolarımızı kuzatıp alın.